Xoraka nikohda shartlari va qoidalari haqida gapirib o'tsiz. Nikohda bitta sharti bor, u ham bo'lsa mahr. Yigitlar mahr beringlar ayollaringizga. Mahr beringlar. Yaxshi mavzu ochilib qoldi. Mahr bergan yaqinda shu shahar tepa tarafda edi shekilli. Shuncha bu basud sal ozroq odam o'tiruvdik. Mana menda sal gap ochilib qoldi, ilhom kelib ketdi shu mahr haqida gapirayotib. Mahr berganlar bor mu içimizde? Qani bir qo'lini ko'tarsin chey dedim. Sen bilmiyorum bir 70 ta odamni ichidan 2 kishi ko'tardi. 2 kishi ular ham zo'rra qo'lini qaltirib, ular ham yarmini berganmi bilmiyorum. Zo'rra qo'lini ko'tardi. Nima qilaylik? Bitta ham bir so'rayman. Qora akam so'rayinchi deyapti. Mahar berganlar bormi mana shu. U odamni maqtaymiz. Xijolat emas. Qoraga o'zlari berganmilar? Ha, 2 marta bergan ekanlar. 1 marta uylanganlar, lekin 2 marta mahar berganlar. Xudo razi bo'lsin. Bormi mana mahar bergan? Ayolini oldida tili uzun, haqiqiy bir erkak bormi? U orqada bitta akamiz, xudo razi bo'lsin. Kim bor yana? Ana hayriyat ya hayriyat bitta ko'p ekan xudoga shukr. Qo'qib turdim. Mahrni beringlar azizlar. Ayol kishining haqqi bu. Ayol kishiga zulm qilib qo'ygan bo'lasiz vaqtda bermasangiz. Xo'p, tinchlik saqlaymiz. Bilaman bu mahr juda anaqa mavzu, nozik mavzu. Hozir shovqin ko'tarilib ketdi. Berganmisan deyapsizlar bir-biringizga. Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Azizlar, tinchlik saqlaylik iltimos. Xudo xolasa, 2-3 ta savollarimiz bor.